Safariga ketyapman xotin, ruxsatimsiz chiqma ko'chaga. Xo'p bo'ladi dedi ayol jim, xotirjamlik cho'kdi o'rtaga. Ikki kuncha o'tib oradan taqilladi darvoza sekin. Kim bu ayol so'radi undan, men otang do'stimman qizim. Otang metob yotibdi uyda, shuni senga aytgani keldim. Ayol dedi titroq kuyida, shifo bersin yaxshi bo'ldi. Borolmayman lekin afsus, erim ketgan olis safarga. Chiqadigan ko'chaga essiz, kelsa borib kelamiz birga. 2 soat o'tmasdan yana taqilladi darvoza qatdi. Kim bu ayol dedi baralla, ukangiz man gapirdi achchiq. Otam biroz og'ir ahvolda, sizni so'rab kutyapti xalak. Padaringiz axir har holda, tosh emasdir sizdagi yurak. Ukajonim xato o'ylama, pochchang kesin safarda aydi. Hech qayerga chiqmadi gaplar, shifo bersin borib qo'ydi. Opa qaytib ketdi ortiga, opa biroz ezildi yondi. Alam qildi ketolmay birga, sadoqati tufayli qoldi. 2 kundan keyin darvoza taqilladi yaqinroq tushga. Ayol qalbi o'rtanib rosa, ulgurmadi kim u deyishga. Opa odam qildilar qazo, bosmadingiz bir bora qadam. Ayol yig'lab berdi ey Xudo, jannatlarga kirsinlar dada. Hech narsani o'ylamay ayol darvozadan chiqmoqchi bo'ldi. Shu payt ketdi eriga xayol, choram yo'q deb yerga yiqildi. Uka jahl qildi-ku ketdi, tushunmasdan opani bir zum. Shunday bo'lgan zamon u payt, telefonlar bo'lmagan edi. 3 kun o'tib safardagi eri qaytib keldi sog'u salomat. Voqeani tinglab eridir, bormabsan-da attay o'sha payt. Gapingizni yerda qoldirsam, gunohidan qo'rqaman shuni. Indamasdan bilgani qilsam, qiynalaman oxirat kuni. Yig'lagancha uxladi ayol, tushga kirdi o'lgan dadasi. Unga kulib qo'ydi-da xiyol, qizim yaxshi dedi hammasi. Bir amaling yoqib Xudoga, Alloh menga mukofot berdi. Itoatko'y bo'lganda erga, jannatimiz hammamiz endi. Qara jannat ro'yxatlarida onang, ukang, ering va o'zing. Qarindoshlar jamdir barida, oldimda ham yorug'dir yuzing. Ay holatda bo'lsa ham bari, jannatlarga bo'lar nishonlar. Sevintirding jon qizim mani, sening otang ekaning sharaf. Sening otang ekaning sharaf.